2 daqiqa. 2 minut, hozir boraman. Xo'jayin ishxonagami? Ishxonaga. Hozir boraman tezda. O'g'lim amakingizga xayrlashing. Dada, man ishga ketyapman. Man senga aytyapman, amakinglarga haydasin deyapman. Ye? Haydang amakimniki. Bir martada ekan qilmaydi bu bolalar. Ko'rdingmi? Amaking ancha xursand bo'ldi. Xursand bo'ldilar, ishga kech qoldim-da. Endi opamni ham ko'rib qo'yaylik, ammanglarnikiga hayda. Dada, ertaga boraylik. Juda katta partiyada yuk kelgan, man bo'lmasam bo'lmaydi. Murodjon bolam ammasinikiga hayda. Yuraveraymi xo'jayin? Ammasiz qolavering, shopirimiz bor edi. Bo'pti, sovuni. E, qana bo'lasan? Har juma xabar olyapman manmi deysan. Qurbon hayitdan beri kelmay kerak ekansan u. Nima qilay, mani ham ishlarim ko'p. Hammasi menga qarab turibdi. Endi bizneslarim rivojlanayotgan paytda qanaqa qilib vaqt ajrataman? Mashinaga o'tir. Endi qatga, dada? Eng asosiy joy qoldi. Dada, nimaga qabristonga olib keldingiz? Ey bolajonlarim, mana bu ulov hozir sizlarni ixtiyorlaringda. Xohlasalaring, ammalaringki, xohlasalaring, xolalaringga boryapsizlar, xohlasalaring ishxonaga boryapsizlar. Hali sizlarda shunday ulovga mindiriladiki, xohlasalaring ham, xohlamasalaring ham to'g'ri olib kelib shu yerga dafn qiladi. Ana shunda yonlaringda turgan amakilaring bilan, xolalaring bilan qo'l uzatib so'rashga imkoniyatlaring bo'lmaydi. Bugun ulov sening ixtiyoringda. Ertaga albatta sen bir ulovning ixtiyorida bo'lasan. Qadrdonim, ulovingizni yaxshilik tomon buring. Hoziroq.